Bolangiz injiq emas, shunchaki siz bolangizni qiziqishlarini bilmaysiz. Men Kamil Sultanova 19 yillik tajribaga ega oilaviy psixolog. Bilasizmi, dangasalik miyada yo'q narsa. Ko'pchilik men dangasaman, bolam rosa dangasa, dangasalik qilyapman deydi. Aslida bu miyani funksiyalarida yo'q haqiqat. Ya'ni dangasaman deb o'ylasangiz yoki farzandingizni dangasa deb o'ylaysiz, demak, bu qiziqishlari eshitilmagan va qiziqishlari topilmagan inson bo'ladi. Nimaga bola dangasalik qiladi deb o'ylaysiz? Chunki bolada o'zi funksional jihatidan agar jismonan sog'lom bo'lsa, u energiyasini qatga qo'yishini bilmaydigan, sho'x bo'ladi. Kuzatganmisiz? Hech siz charchamaysiz-ku, bolalaringiz yuguraveradi, sho'xlik qiladi, to'polon qiladi, chunki ularning energiyasi juda ko'p. Ularni to'g'ri sarflashga, uni qiziqishi bo'lgan sohada yo'naltirib, o'sha energiyani chiqaza olmaganingizdan keyin u xohlamagan narsasiga dangasalik qilyapman, xohlamayman, yo'q deydi. Agar ota-ona farzandini eshitishni bilsa, bola sizga dangasalik qilyapman demaydi, xohlamayapman deb aytadi. Kitob o'qitsa, yo'q, xohlamayman, darsingni qilsa, hozir emas, birpas turib deydi. Ya'ni o'sha narsadan qochishni boshlaydi. Ana endi nimaga dangasalikdek ko'rinadi? Nimaga bola xohlamaydi? Chunki bu uni yo'nalishi bo'lmasligi, uni qiziqishi bo'lmasligi yoki uni orqasidagi rag'batni bilmasligi mumkin. Biz har doim ikkita toifadagina biror harakatni amalni, ya'ni harakatni amalga oshiramiz. Qachonki biz uni oxiridagi rag'batni bilsak va u bizga zavq keltirsa. Bilasizmi, matematikani ham agar bolaga shunchaki son bilan o'rgataman desangiz, u zerikib qoladi unda. Chunki bola energiyasi ko'p. U shunchaki matematika emas, u shunchaki algoritm emas, bu uni qiziqishiga, ya'ni interaktiv bo'lishi, o'yinlar bilan bog'liq bo'lishi va uni oxirida oladigan rag'bati bo'lishi kerak. Bizga har doim energiyani miyamizda natijaga keltirib chiqadi. Qachonki siz o'zingiz ham masalan ishga borganingizda mana bu narsa bo'ladi oxiri degan narsani qo'yasiz, miyangiz o'sha natijani ko'rib turadi va o'shanga yarasha energiya sarflaysiz. Bola ham xuddi shunaqa. Bola dars qilgisi kelmayapti yoki bo'lmasam hozir uy vazifasi, she'r yodlagisi kelmayapti, yangi fanni o'rgangisi kelmaganda, u buni o'rganganda nimaga ega bo'lishini ochib berishingiz kerak. Yoki bo'lmasam, men yana bitta texnikani siz bilan bo'lishmoqchiman. Bolaga yo'q demasdan, masalan, hozir kitob, telefon o'ynayman dedi. Siz unga yo'q, telefon o'ynama emas, mashina qilib bo'lib o'ynaysan desangiz, u unda motivatsiya oladi. Ya'ni o'sha sohada qiziqish bilan qaraydigan bo'ladi. O'zi umuman hozir bola haqida emas, kattalar haqida ham gaplashaylik. Diqqatimizni bir joyda ushlab turishimiz, 4 daqiqadan ortiq biror narsani ko'rishimiz, sezayotgan bo'lsanglar kerak, hammamiz tez narsa xohlaymiz. Ya'ni telefonga kirsakda tez javob kelsa, tez Reels'da 30 minutda savolimizga javob topsak, tezda nimanidir bilib olsak, do'konga kirsak, kassada turmasak, ya'ni hamma narsa tezlashib ketgan, shiddat bo'lgan. Ana shunaqa bolada ham qunt kamroq bo'ladi. Lekin ayni mana shu quntni shakllantirish, disiplinani shakllantirish, kutuvni oshirish uni shaxs sifatida yetuklikka olib boradigan xususiyat hisoblanadi. Buni bolada o'yin tarzida shakllantiriladi. Buni bolani shunchaki stulga mixlab qo'yib, sen kutib turgin, hozir kelib o'qiysan, sen kutib turishing kerak, hozir sekin o'qishing kerak deya olmaymiz. Uni o'yinlar bilan, qanaqadir chalg'itish usullari bilan, keyingi natija bilan, motivatsiya bilan o'rgatishimiz mumkin. Keyin yana bitta narsani ahamiyatga oling, har bitta bolani qiziqishi har xil bo'ladi. Siz ota-ona sifatida 4 farzandingizni 4 xil yo'nalishda katta qilishingiz mumkin. 4 xil temperamentda bo'ladi. Uni informatsiya qabul qilishi, uni hazm qilishi, uni yuzaga chiqarib berish darajasi hammada har xil bo'ladi. Qaysidir farzandingiz sekin ish qiladi, qaysidir juda tez bo'ladi. Qaysidir toqati kam, qaysidir farzandingiz juda ham sizni nazaringizda sekinlashgan, bo'shdek tuyuladigan bo'ladi. Bu shunchaki uni fiziologik temperamenti haqidagi gap. Buni siz uni dangasa deb aytmang. Markaziy asab tizimimiz onani qornida shakllangan bo'ladi va o'sha paytda onani hayot tarzi, agar ona ko'p kasallangan, ko'p kasalxonada yotishga majbur bo'lgan bo'lsa, farzand unaqa chaqqon tez bo'lmasligi mumkin. Va giperaktiv bolalar bilan bilaman, ko'pchilikda hozir muammolar bor. Bizning sohada SDVG degan diagnoz bilan kelishadi. Meni oldimga ham ota-onalar shu bilan murojaat qilishadi. Sindrom defitsita vнимания giperaktivность degan. Bu qiziqish yo'qligi haqida emas.
Bu shunchaki diqqatni kamligida. Agar bola qiziqqan narsasiga yo'naltirsangiz, ana o'shanda u dangasa emas, giperaktiv emas, shunchaki o'zi zavq olishni boshlaydi. Har doim bolaga va o'zimizga kattalarga ham kichkinagina motivatsiya, kichkinagina rag'bat, kichkinagina muvaffaqiyat qo'yib qo'yishimiz kerak. Shunda bizning miyamiz o'shanga yarasha energiya sarflab beradi va u olgan axborotni o'zida mujassamlab, saqlab qo'yish va keyingi hayotda namoyon qilishi mumkin bo'ladi. Agar bolam maktabda dars qilgisi kelmayapti, dangasalik qiladi degan bo'lsangiz, balki sizni farzandingiz shunchaki maktabdagi usullarda o'qigisi kelmayotgandir. Bugungi kunda bolalar juda ham zamonaviy, hozirgi aytganimdek shiddatli bo'lgan, natijalarni tez xohlaymiz, tez axborot qabul qilish xohlaymiz. Shuning uchun sizlarga qulay bo'lgan platformani tavsiya qilmoqchiman. Testboard platformasi aynan shunaqa qiziqishini topa olmayotgan yoki dangasa degan bolalaringizga mos keladi. Chunki bola bu yerda tez nimanidir o'rganishi, o'zini rag'batlantirish imkoni, ball to'plashi va muvaffaqiyatga erishganini o'zi natijada his qilishi mumkin. Platforma sizni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'tishingiz mumkin.